imom motridiy rahma aytadi qur'onni o'qib aqlni hokim qilamiz naqlni haqqini beramiz demak u naqlniasiz aqlsizlik bilan bilana hammayoqqa ergashib ketilmaydi albatta qur'onni o'qiymizda va aqlni ishlatamiz va naqlni ham haqqini beramiz yajuj majuj haqida o'zingizni fikringizni ayting payg'ambar eslay eslolmayman shu payg'ambar devor qurganlar osha oldin birinchi boshida shu oziq berayotgan haqida eshitganlaridan keyin devor qurib beradilarukeyin oshandan keyin shu devor orqasida deydilar har kuni deydilar mana shu devorni buzishga harakat qilib keladi deydilar hadis payg'ambar saallohu alayhi vasallam aytadilar har kuni buzishga harakat qiladi lekin ozgina qolganda charchab qoladi qaytib ketadi ertaga bizz ketadi keyin ertasi kuni keca yana tiklanib qolgan bo'ladi yana kechkurune shunaqa harakat qiladi deb aytganlarda keyin qiyomatga yaqin o'sha devor oxiri buziladi shu qiyomatga yaqin 'sha devor buzib chiqadi ular deganlar nima qur'on bormi yoningizda o'zbekcha qur'on yo'q shu qur'onni endi xudo xohlasa endi ertaga nima qilay Uh, kaf surasini to'qson uchinchi oyat o'zi asli ma'no tushunish uchun sakson to'qqizinchi oyatdan o'qib ketsangiz qur'onda ochiqdan ochiq uh, shunday shundayqur'oni qaw, karimda yajuj majuj uchun qavm so'zi ishlatiladi va mufsiduna mufsiduna degan fe'l uh, bu o'zi insoniyat uchun ishlatiladigan so'zlar ishlatiladi ya'ni yajuj majuddi haqida qur'onda shunday bir qavm ular mutlaqo bir gap so'zni tushunishga harakat ham qilmaydi ular bir pesmaho qavm deb ishlatiladia bir narsani aytmoqchi bo'lsangiz u tushunmaydi tushunishga harakat ham uh, qilmaydi b faqat qanaqa tasavvurda yurgan bo'lsa ana shu bilan yuradigan uh, faqat o'zini bitta ideologiyasida yuradigan bir narsani aytsangiz haligi qur'onda baqara surasida keladiyu iymon keltiringlar desa nimaga iymon keltirn ahmoqlarga o'xshab iymon keltiramizmi deb sufaha degan so'zlar bor <laughs> shunga o'xshagan qavmg ishlatiladi la yakdil ular <laughs> ollohni so'zlarini eshitishlikka yaqin ham bormaydigan qavmlar <laughs> bo'ladi ularda shu ma'noda oyatda asosiysi yajuj majuj degan so'zni qur'oni karimda qavm so'zi degan ma'noda ishlatgan a qovum so'zi ishlatilgan millatni deb bo'lmaydi meni meni o'zimni shaxsiy meni tushuncham endi haligi payg' shu bir <laughs> ming to'rt yuz yil oldin oxirgi zamonga yaqin shu insoniyat bir kuch qudratga keladi endi ana shu dajjol yajuj majuj bu asli shu oxirgi zamondagi insoniyatni rivojlanishligi va su insoniyatni ichida xudbinlik egoyistlik shu darajada rivojlanadiki u hunaqa har har qanday tepalikdan kelib tushadi ya'ni ular shunaqa yuqoriga ko'tariladi rivojlanishlikdan va ularni qo'lida olov bo'ladi yajmaj majd degan ya'ni aytadiyu bir keladi ular yonidan chiq yer yuzda hamma narsani yeydi hozir qarasangiz hamma narsani yeyaptiyu insoniyat rivojlanib va aytadi yo'ldagi tog'larni kesib o'tib ketadi degan hadislar borda yaja haqida ham endi ba'zi bir joylarda aytiladi yajuj va majuj dajjol bular misol oxirgi zamondagi insoniyat inson bolalari uchun bir yomonlik yo'lida rivojlanib shunaqa bir yomon bir xudbiylik va ana shu ud deydimi xudbinlikni ma'nosi uh, hmm, hamma narsani yeydidigan ovqat nazarda tutilgan yo'q endi insoniyat hamma narsani yevoryaptiku <laughs> hozir <laughs> hozirgi kunda ovqatlar <laughs> nazarda tutilmaydi misol u to'g'ri u xitoy ham hozir asosiy kuchi alou aloda kuchi hozir <laughs> masalan yaqindan beri shu mavzuni ko'tarishadi bo'ldimi yerdagi resurslarni kavlashni to'xtataylik koinot bir osmondan biron bir energiya topishga harakat qilaylik anashu yoqda yerni kavlab yeyversakmi yerni yeb tugatyapmizu biz deb ahnada gapirishyaptida haligi gaplarni eshitsak действительно hozirgi kunda insoniyato'xshab ketadida bunday qarasanz yer tumaloq yerni yeb boryapmiz biz insoniyat bu yer uchun bir xavfli maxluqotga aylanib boryapti deb gapirishyaptida umuman dinga taalluqligi yo'q odamlar aytyapti endi yani, qanaqa qilib siz qarasangiz tog'larni tagidagi konlarni tillalarni kavla, kavla kavlab kavlayapmiz va neftlarni kavlab kavlab chiqarib bu okeanlarni oqib ketyapti prirodaga ki zarar kelyapti insoniyatni hozirgi kundagi ahvoli bunday qarasangiz действительно endi yani bir jihatini aytyapman men aynan shu demayapman lekin bir jihatini bunday qarasangizm bir ming to'rt yuz yil oldin hozirgi insoniyatni ovozini gapirib qo'ygandek o'xshayaptida hamma narsani yeydi deyapti yamajular unda aytganda inson bu koinot tujumi katastrofaga o'xshab aytyapti payg'amarm endi hozirgi kund aynan shu so'zlarni odamlar <laughs> o'zlari aytyapti aytishyaptiki bu resurslarni kavlash to'xtatish kerak taqiqlash kerak ha deb tog'larni tag'idagi tillalarni kavlab chiqar <laughs> natijasida prirodalar <laughs> o'zgaryapti bu energiyani narsalarni bu chetlardan bi osmondan quyoshni energiyalarini yoki bir boshqa bir variantlarni istashga harakat qilishimiz kerak hozir tolki yerda qaysi mamlakatni qaramay haqiqatdan hamyerni kavlaymizda yerdan resurs chiqaramiz neftni ham hamma narsani endi şun, shu shuni bir, bir ko'rinishi bo'lsa kerak deb o'ylayman va aynan olovi bilan paoni bog'lagan ham bunday qarasangiz haqiqatdan asosiy hmm. kuch quvvat alovdayu hozir atom bomba deymizmi boshqa le qaysidir stranani tushunsangiz kerakda qaysidir bir davlatni tushunsangiz kerakda baribir umum umuman shu rivojlangan mamlakatlarni tushunaman shu qo'lidagi olov bilan bir birini qo'rqitadiyu hoziryo'q hammasi ajuj majuj olov bilan budun koinot bir birini qo'rqitishadi bu bir keyin parsalom aytgan qiyomatga yaqin bir qora tutun qoplaydi yer yuzini deb endi xudo saqlasin bir tutun qoplaydi yer yuzini degan pa bu endi hozir bunday odam endi yaxshi e'tibor bersangiz ana shu davr ham oz qolib qoldida endi xudo saqlasin agar hozirgi kundagi shu mm. nuklyor bomba yoki biror narsa ishlatilib ketishsa katastrof bu borda bu hozir hamma yo'ni bosadi bu hmm. bir ming to'rt yuz yil oldin aytayotgan insonni bunaqa darajada taxmin qilib qo'yish juda amrimoholda bunday qarangd hozirgi kunda bo'layotgan voqealarni endi bun bunday atom bomba haqida gapirib qo'ygan kishini qarang qiyomatga yaqin yer yuzni tutun bosadi dedi hozirgi yani kunda butun yer yuzini tutunga to'ldirvuboradigan kuch qudrati kimni qo'lida yaimajidlarni yani, qo'lidada endi ular nimadan keyin yajuj majujdan keyin yer yuzini tutun bosadi qiyomatga yaqin degan bilaman aa oxirgisi nima deb bilasiz qaysi alomatdan keyin hamma narsa yo'q bo'lib ketishi kerak imom mahdiy chiqib yer yuzida insoniyatning ya'ni islom dinini yanagi boyagi osoyishtalik yaxshi bir davr paydo bo'ladi shu dajjol bilan imom isoning o'rtasidagi urushdan keyin bir oshvoyishtalik bir rivojlanish paydo bo'ladi lekin bularning hammasi shu tutun voqeasidan keyin dajjolni chiqishidan keyin shu narsalardan keyin dunyoda yangi bir ko'rinish yangi bir sivilizatsiya paydo bo'ladi deb bilaman men pasalam aytganday shu g'alaba islomning g'alabasi va yangi bir ko'rinish imom mahdiyning ta'limotini ostida paydo bo'ladi va ana shundan keyin yana insoniyat bir inqirozga uchraydida i qiyomat bo'la endi oxiri shuda haligi imom i bitta точный событияdan keyin odamz qirilib ketadi emasda to'g'rimi masalan duxandan keyin yo'q unaqa narsa yo'q duxandan keyin qiii